Assalomu alaykum aka ukalar. Qushlar mana xohlaganga optimga, xohlaganga donaga sotamiz. Mana bitta qizil to'sh juvoni. Ikkalasi ham tana. Bular endi ishga tushibdi, shu qizil ko'proq. Hop, mana qo'shdan narx o'zim uchrayotgan gaplar men. Ko'payib ketdi, uchadi kan keladi garantiya. To'lovda hozir. Umumodan ham garantiya degan uchishini men o'zim uchirmadim, lekin garantiya olib keladi. Buni ichida ammo qo'shtog'a uchadi. Qo'shtog'a. Salatu yaxshi. Narga moda yaxshi uchavermadi. Robotcha qilib hayotdi. Bu bular ham uchmaydi, qizil to'shlar ham. Ohmoda bor ekan, bu ham yaxshi uchar ekan. Bular o'qdim keldi shunda. Yosh kattalar akamiz yo'qotayotgan ekan, oldim. Qizil to'shlar. Obeda. Bu ham moda orqasidagi ham chiroyli narsa ekan. Qizil to'sh moda. Evet. Qizil to'sh bo'lsa jiccha qaroq yaxshi bo'lmagan kerakan, lekin kesmalari ham yo'q joyida. Uchimi. Qizil qalaga sotamiz. Hala yangi optim, hala yangi donalar. Xo'p, qizil to'shlar. Modamiz 500 mingga beramiz modani. Xo'p. Sochi moda bor, bu ham 500 ming so'm. Xo'p, oq qo'shtoq bor, 2 ta oq qo'shtoq bor. Bularni oxiri 400 mingdan, lekin garantiya uchishi. Mana. Xo'p, to'sh juvonalar jupi 500 ming. Mana qizil to'sh juvonalar. Xo'p, yana mayda mana to'shlar bor ekan. To'shlarni ham osha 500 mingdan beraman. Mana moda ekan. Moda, ohmoda. Ohmodani 300 mingga beraman ohmodani. Katta kichikli o'rta, juda kichkina emas, paypoqlar qalin, 2 qavat. Toza.